Mana bugun 23 oktyabr 2025-yil. Kelganingizda 9 oktyabr kuni kelgandingiz. Nima kasalliklaringiz bor edi kelganingizda? Men bu yerga kelganimda kuchli vahima bilan kelganman, qo'rquv bilan. Vahima kasallik qanchadan beri sizni bezovta qilgan edi? Vahima kasalligim shu bir 5 yil, 6 yil bo'ldi. 5-6 yildan burun davolangan bo'lsangiz kerak. Davolanganman, lekin bormagan joyim qolmadi. Mana shu borgan joylarimda hech qanaqa o'zgarish sezmadim. Foyda ko'rmabsiz. Foyda ko'rmadim. Hozir qanday bo'ldi? Hozir 100% ga yaxshiman desam ham bo'ladi. Rahmat. Yana nima bor edi kelganingizda? Bellarimda grija deb menga tashxis qo'yishgan edi, lekin bellarimda grija emas, asabdan siqilish bor ekan. Значит, grija yo'q, bellaringiz qanday bo'ldi bellaringiz? Hozir soppa-sog'man. Soppa-sog' bo'ldingiz. Yana nima bor edi? Yana davlenam bor edi. Qon bosimim bor edi. Qon bosimim ham hozir yo'q. Bu yerga kelganimdan beri bir marta ham dori ichganim yo'q, ukol olganim yo'q, o'ylaganim ham yo'q bu narsani. Hozir 100% ga yaxshiman. Malades, malades. Yana nima bor edi kelganingizda? Uyqusizlik bor edi. Uyqusizlik. Uyqusizlik ham hozir juda ham yaxshi, normaga tushgan, uxlayman. Uyqum kelganda shartta yot uxlayman. Uyqu joyiga tushdi. Necha kunda uyqu joyiga keldi? Uyqu bir 4 kunda joyiga keldi. Joyiga keldi. Yana nima bor edi? Ich qotish, qabziyat bor edi menda. O'sha qabziyat meniki hozir yo'lga tushib qoldi. Yaxshiman. Yaxshi kelyaptimi? Yaxshi, hammasi joyida, normada. Rahmat, malades, malades. Yana nima bor edi? Ishtaham ham yaxshi emas edi. Ishtahalarim ham yaxshi bo'ldi. Yaxshi tomonga o'zgardi. Yana nima bor edi? Qo'l oyoqlarimda uyish bor edi. Qo'l oyoqlarim uyishi ham ketdi. Uyushmay qoldimi? Uyushmay qoldi, yaxshiman. Muzlamasmidi? Tovonimda muzlash bor edi. Даже o'sha og'rirdi ham. Hozir oyoqlarim og'ridi. Endi u og'riqlardan asar ham qolmadi, yaxshiman. Muzlamaydigan bo'lib qoldimi? Yo'q. Malades, malades. O'sha qo'l oyoqlarni muzlamay qolishi, uvishi, og'rishi necha kunda yo'qoldi? Bular bir 6 kunda yo'qoldi. 6 kunda yo'qoldi. Yana nima bor edi? Xayol, menda yopishqoq xayol bor edi. Kecha-yu kunduz tinchlik bermasdi. Shundan uyqum yo'q bo'lib ketgan edi. Hozir o'sha xayollar yo'q. Yaxshi bo'lib qoldi. Yaxshi bo'lib qoldi. Necha kunda o'sha xayol yo'qoldi? Xayol bir 5 kunlarda yo'q bo'ldi. 5 kunlarda yo'q bo'ldi. Yana asabiylashish ham bormidi? Asabiylashish bor edi. Sag'al narsaga qo'rqib asabiylashib ketardim. Jahldor edim. Yig'loq edim. Hozir u narsalardan asar ham qolmadi. Uydagilar bilan munosabat qanday bo'lib qoldi? Zo'r bo'ldi munosabatimiz. Uydagilar hayron. Sen boshqa dunyoga kelib qoldingmi? Yo'q, seni shunchalik o'sha yerda shunaqa senga shunchalik shunaqa foyda berdimi? Deb hozir uydagilar ham xursand. Bu yerga kelganda ko'pchilik bir kun, 2 kun, 3 kun ishonolmay turadi-da. Keyin ozgina natija seza boshlaganda, bu odam gapirgan gap haq ekan deydi. Sizda ham shunaqa bo'ldimi mabodo? Menda ham shunaqa narsa bo'ldi. Boshida ishonmadim. Quruq gap bilan davolasa bo'larmikin? Bu yana o'ylanib qoldim-da. Xullas ikkilandim-da. Keyin diqqat bilan har bir so'zlariga quloq solib o'tirdim. O'zimdagi kamchiliklarni ko'ra bilib, sekin-sekin hayotga menda yana qiziqish uyg'onib, boshqatdan sekin o'zgara boshladim. Har bitta darslarni men o'zimga yaxshi qabul qildim. Yana juda ham qiziqib, ta'sirli qilib miyaga yetkazib dars berar ekanlar. Sizga ming rahmat. Rahmat. Oiladagilar bilan munosabatlar qanday bo'lib qoldi? Munosabatlarim zo'r. Ayniqsa kim bilan zo'r bo'lib qoldi? Xo'jayinim bilan. Xo'jayinim yaxshi odam ekanlarmi? Xo'jayinim yaxshi odam ekanlar. Lekin men o'zimdagi xarakterlardan kelib chiqib, bo'layotganlardan kelib chiqib,
xo'jayinimni yaxshiligini bildim. Endi ana odamlarga biz ko'pchilikka bir kunga kelganda bir maslahat berib yuboring deganda biz aytamizda, o'zingizni xarakteringizni o'zgartiring, o'zingizni o'zgartiring desam, yoqmayman. Men nimani o'zgartiring? Men o'zim normalniy odamman. Kasalimni tuzating deydi. Odam o'zi ham o'zgarish kerak ekan ozgina. Birinchi navbatda o'zi o'zgarish kerak ekan. O'zidagi kamchilikni bilsa, atrofdagilarni kamchiligi bilinmas ekan. Молодец. Endi mana shunday soppa-sog' yashab ketalasizmi? Xudo xolasa. Ko'zingizda ham salgina o'zgarish bormi? Bor. Masalan, uzoqni unaqa yaxshi ko'rmasdim. Hozir bemalol ochkisiz ham ko'ra olaman. Молодец. Значит, ko'zingizda necha foizda taxminan yaxshi tomonga siljish bor? Bir 80% bu ham. Yo'q, bo'lmasa ko'z o'ynaydi endi alishtirib. Xudo xolasa, buni ham o'yga borganda o'zim rejalab yo'lga solaman. U menga muammo emas. Mana shunday o'ynab kulib, mana shu yuzingizda tabassum bilan xursand bo'lib, bundan buyoq ham yashab ketalasizmi? Yashayman Xudo xolasa. Va'da berasizmi? Beraman, nega? O'z vijdoningizga o'zingiz va'da bering, xo'p? Xo'p. Rahmat sizga, omon bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin, nima niyatlaringiz bo'lsa Alloh yetkazsin. Xo'p, rahmat sizga ham.